Ular mana bu yerda qutqarildi. The two Israeli hostages. 7-oktyabr qirg'ini payti Hamas o'g'irlab ketgan 2 isroillik tutqun hozir uylarida. Bu esa 12-fevralga o'tar kechasi. Rafah aholisi o'tagan badal. Qutqaruv amaliyoti tungi 1:45 atrofida boshlangan. Garovga olinganlar xatardan qutulgan paytga kelib, 70 ortiq odam qurbon bo'lgani xabar qilindi. Aksari tinch aholi vakillari. Bu uyda chegara bilmas shifokorlar tashkiloti shifokori bolalarini qo'riqlash uchun chalqancha yotardi. U ismini oshkor qilishni istamadi. Keyinroq hamkasblariga yo'llagan ovozli xabarlaridan boshidan kechirgan dahshatni anglash mumkin. On our home I found pieces of human flesh. Uyimizda men odam tanasi bo'laklarini topdim. Tizzadan pastda uzilgan odam oyog'ini topdik. Kimniki ekanini bilmaymiz. Yerda inson tanasi parchalarini ko'rib yig'lab yubordim. I cried. Yaradorlar ba'zilari xalqaro dala klinikasiga keltirildi. Pokistonlik shifokor Javed Ali so'nggi 2 oy davomida shu yerda ishlaydi. It was very close to the hospital. Bu kasalxonaga juda yaqin joyda edi. Eshik derazalar titrab turardi. Juda qo'rqinchli edi. Umuman olganda 20 ortiq yaradorni ko'rdik. Ko'plab ayollar va bolalar kasalxonadan boshpana izlashga harakat qilishdi. Oilalar hujum qanchalar og'riqli bo'lganini hikoya qilishadi. Navara Al-Najar 6 farzandning onasi va u 7-chi farzandiga homilador. Ko'zimni ochganimda erim so'nggi nafasini berayotgandi. Farzandlarimni ilk ko'rgan chog' bizni tashlab ketma deb qichqirishardi. Uning gunohi nima edi? Bolalarimning gunohi nima? Mening gunohim nima? 27 yoshda beva qoldim. Navara 32 yoshda o'ldirilgan Abid al-Rahmon bilan o'tkazgan baxtli kunlarini eslaydi. U sof ko'ngilli edi. Bolalarimiz va menga juda yaxshi munosabat qilardi. Ularni quchoqlab, qizining sochlarini tarardi. Juda mehribon edi. Otalari vafot etgan kecha bolalarning ba'zilari kasalxonada edilar. 12 yoshli Sonyaning kichik jarohatlari uchun muolaja ko'rsatildi, ammo u ruhan shikastlangan. Bosqinda 13 yoshli Malak ko'zidan ayrildi. Menga darrov yordam ko'rsatilmadi. 3 kundan keyingina amaliyot qilindi. Ko'zim va belimdan yaralandim. Mening qanday aybim bor edi bu yuz berdi? Og'riq, og'riq, og'riq. Otamni yo'qotdim. Yetar. Isroil Hamasni tinch aholidan tirik qalqon sifatida foydalanayotganlikda ayblaydi. BBC'ga bergan bayonotida Isroil mudofa kuchlari aholiga imkon qadar zararni kamaytirishga harakat qilgani aytildi. Harbiy huquqshunoslar hujum xalqaro huquq andazalariga mos o'tkazilishiga maslahat bergan. Qo'mondonlar kutilayotgan harbiy amaliyotlar rivoji va tinch aholiga yetkazilishi mumkin bo'lgan zararni hisobga olgan holda tahlil qilishgan. Urush davom etmoqda. Obid al-Rahmonga o'xshash odamlar o'ldirilmoqda. Chegara bilmas shifokorlar doktorining ovozli xabarida chorasizlikni his qilish mumkin. Bu so'zlar ko'plar uchun hech narsani anglatmaydi va hech narsani o'zgartirmaydi. To'g'risi, o'lgan odam baxtlidir. Qayta-qayta azob chekayotgan inson qarg'algan va hamma tashlab ketgan odamdir. Ammo otalarining xotirasi butun umr saqlanib qoladi.